Metroga yaqin joydan, shahar ichidan 5-6 sotikli, 5 xonali, ikkita санузел li xonadonimiz zudlik bilan sotuvga qo'yilgan. Uy remontlari идеальный holatda. Kirasiz, u yashaysiz. Eng zo'r tarafi, двухконтурный котёл hamda stabilizatorlari ham bor ekan. Katta oshxonani orzu qiladigan uy bekalari uchun ayni bob uy ekan. Pollariga qulaylik uchun kafel qilingan ekan. Lokatsiya zo'r, infrastruktura qulay. Yozda muzdekkina, qishda issiqqina xonadonimiz fasad qismi 14-30 metr tashkil etadi. Masjid yaqin joyda joylashgan. Yon atrofida детский больница, Зеленый парк Hightown City, Золотая долина гостиница si joylashgan. Undan tashqari yon atrofida magazin, apteka, korzinkalar, barcha maishiy xizmat ko'rsatish turlari mavjud. Kanalizatsiya bor, suv, свет, gaz, internet, Wi-Filardan umuman muammo yo'q. Manzil: Yunusobod tumani, Otchopar mahallasi, 53-uy. Ko'chalar asfalt qilingan, qo'shnilar ahil, tinch mahalla. Shoshiling, tezda uy egalari bilan bog'laning, boshqasi ilib ketmasdan oldin ulguring. Videoni 5 sotuv atrofida hovli qidirib yurgan qarindoshlarga jo'natamiz. Videoga yurakchani bosib, sotiladigan uy joylaringiz bo'lsa, izoh qismida yozib qoldiring.